Dizayndagi uylar uchun minimalizm stilda набор lar qidirayotgan mijozlarimiz uchun shunaqa chiroyli kompozitsiya yig'ganmiz, ko'rishinglar mumkin. Качество lari shundoq videoda ham bilinyapti, premium darajada qilingan. Набор imiz 6 kishiligi, 47 ta predmet bo'ladi. Mana, o'zinglar ham ko'rib baho bersanglar bo'ladi. Ovallari, kosa piyolalari, чашка блюдце, ikki xil razmerda tarelkalari, shunaqa chiroyli салатница lari va объемный choynaklari bo'ladi. Stolga нарезка lar uchun bo'lsa, xohlasanglar uzunchoq, xohlasanglar shunaqa dumaloq formaligini bemalol xarid qilishinglar mumkin. Chaqchiqlar uchun shunaqa beshtali aksessuarlarimiz, ягода lar uchun shunaqa donali aksessuarlarimiz bor. Stolingiz razmeriga qarab, xohlaganingizcha tanlab xarid qilishingiz mumkin. Undan tashqari, свежий gullarni solib qo'yishga shunaqa объемный gul vazalarimiz bor, ko'ryapsizlarmi? Bunaqa premium darajani faqat Santino набор larda ko'rishinglar mumkin. Chinni bozor, 3-qator, 37-do'konga kelsanglar, sizlarga chiroyli qilib набор lar yig'ib beramiz.